Selamun aleyküm az dostlar. Simental novas olaman degenlerge 7 simental novaslarımız var. Şularına novasını ayıtıp otuladı. Bu videoda hem ahirici güzeldi bolla. Diyorsa like basa bak abone olup konuşan başlığa soruyemiz. Bugün hafta günü gecüme mübarek gün sanamız. 15. sentyabr 2023 yıl. Manzanımız Andijon viloyati Asaka tumani. Asaka tumani Cho'ntay. Oshxonasi, choyxonasini tepadan chiqiladi. Qiz Novoy mahallasi. Uzoq yaqinda telefonlash kelaverasizlar. Ko'rib turgan nomlaringni oxirida o'zagatib o'tdilar. Qiziqqanlarga lakasi ham tashlab beraveradi. Xolasa Telegramga ham tashlab qo'yamiz. Chorva narxlari degan Telegram kanalimiz bor. Ashikka tashlab qo'yamiz. Shu video tagida xudo xolasa bo'ladi. Qiziqqanlarga xo'sh, u kanal silkasini kommentariyada to'g'rasizlar. Qana bo'lsa ham boshladik. Hammasi bo'lib 7 ta edi-da. 7 ta soni. Mana endi ortas ichkarida turishgan edi. Tashqariga chiqib yayrashyapti jonavorlar o'zi ham. Bular yoshlari qanaqa aka? 10 oyda turadi ya. 10 oyda turadi. Hali 1 yosh ham bo'lmagan, eng qizig'i. Ranglari u ko'p bo'lsa undaqa novot rangida ham bor, bunaqa qizillari ham bor. Xo'sh, hammasi bir-biridan zo'rligi, polvonligi polvon ekan. Bo'ylari endi 1.30, 1.25 dan oshiroq. Yoki 1.25 atrof chiqadi. Jan hali urushyapti. Urushganini qo'ymasdim, bo'pti endi. Mana yana nargimi? O. Asha, ona sen kichik jona kichinroq asha. Bular donaga ham, optimga ham sotiladimi? Kelishaveradi. Solchi mana kattaroq, mana o'sha mashina endi qiziqqanlarga kilolarini taxmin endi o'ynatdik, kilolarini to'g'risi kelib sizlar ko'rasizlar. Bularda yeb ichsa sanonlik deb yo'q-a? Nuqson yo'q-a, xudo xolasa. Chiqasini. Fermadan chiqqanligi 100% javob. Lekin u fer o'sha nima desa, O'zbekiston fermasidan chiqqan ekan, lekin qulog'ida sirg'i chiplari bor ekan, to'g'risini ko'rib, bunaqa chiplar Bizalikda olingan chiplar to'g'risi chetdan kelganlarda bo'lardi. Bilmadim endi bular ham chetdan kelganmi yoki chetda tug'ilganmi. Xo'sh, ko'rib turibsizlar, e'tiborlari ham zo'r, sifatlari ham zo'r, hamma yo'q zo'r. To'g'risi bular bilan urushyapti, xolos bularni urushganini ko'rsatibman degansan urushyapti, to'g'risi. Baylarda turibdi o'zi bular. Lekin qorada baxsa ham bo'ladi shunaqa qilib-a? Tabrakki, chiqancha bo'lgan ham baylangan ekan. Bular o'zi qorada yurishgan, billa hammasi ozgina baylaqqa tushgan uchun shunaqa qilishyapti ekan. Bular nech bundan keyin bularda? Qo'yishiga optimi? 18 dan kam bor. Kam bor. Donaga olaman desa-chi, katta kichigi nech bundan? Kelishlar yo'g'i. Oz yetdi. Qaysi birini tanlasa bitta ham sotilaveradi, hammasini olamasa ham sotilaveradi. Dastakalari-chi? Tavir beradilar, siz to'g'rimi? Iloji bor-da. O'zbekiston bo'ylab iloji bor. Hozirgi kunda hamma yerda iloji bor. O'zbekiston bo'ylab iloji bor. Jo'natib olishda bilmagan akamizga tushuntirib qo'yamiz yoki yuk markaziga yozsalaring Telegramda shunaqa kanali bor. O'sha shetdan shetga nech pul olib ketasiz, olib kelib berasizlar sizlar o'zlaringiz shopurlarga yozib olsalaring, shu kanalga tashlab qo'ysalaring o'zlaringiz sizlarga telefon qilishib, shuncha olib kelib beramiz deb arzon narxda aytishadi. Eng arzoni men birinchi ashet. Tuzmaysanmi ish qilib? Jonavor, mana shuning kuchligi shu ekan. Qiziqqanlarga bo'pti, dedi. Donaga ajataman desalaring, shuni deb nima qilaverasiz? Masalan 1 deylik, 12 deylik, bo'ptani. 2 bo'lsa mana 3, 3 ham. Narigi mosh 4. Bu 4 bo'lsa, irg'ayapti ham 5. Irg'ayapti ham 5. Ashining tagidagi mana 6 bo'lsa, keyin kichinasi mana 7. Shunaqa tanlaverasiz. Mana shuning kichinasi 7 endi. Ozmasini naqib qo'ydik. Mana shu ham kuchli ekan lekin. 18 million so'mdan optimiga hammasini olaman desa 18 dan. Endi donaga olaman sizlar. Ozgina kichinasi ham bor, endi kattarog'i ham bor. Shunga qarab kelishiladi. Telefon qilaverasizlar. Shunga o'xshagan manaqa yoshlaridan 10 oylik atrofidagi ko'chatlardan olaman deganlar videoni podlisa qilib qo'ysalaring, axtarganlar yordam bo'ladi. Keyinroq ko'rayotinglar, endi dehqonchilik bu fermada olinyapti. Keyinroq endi bo'lmaydi. Mabodo bo'lib qolsa, yana chiqarishimiz mumkin, kelishimiz mumkin. Telefonlashaverasizlar. Qiziqqanlarga telefon nomerda ayting. 99 deng. 992 31 00 Telegram WhatsApp bor? Bor. Ko'rib turgan nomini aytib o'tildi. Telefon qilsangiz ham, Telegram WhatsAppdan yozsangiz ham, xudo xolasa javob beriladi. Tanishmishlarga videoni podlisa qilib qo'ysam, tayyor, baqishga ham tayyor, zotga ham bo'laveradi. Xudo xolasa qoni toza. Qoni toza. Qoni toza, zotga ham bo'laveradi. Baqam, baqaman desalaring ham bo'laveradi. Jonavorlarni ko'rsatsizlar, o'zlari etlari ham zo'r ekan. Uni olinglar, novoslar. Sementalda shunisi yaxshiki, 10 oyda mana yaxshigina novos bo'lib qolishib to'g'risi.